Ostonada Shavkat Mirziyoyevga yana bir mukofot topshirildi. O'zbekiston prezidenti mintaqa davlatlar o'rtasida do'stlik, qo'shnichilik va o'zaro anglashuvni rivojlantirishdagi alohida xizmatlari uchun Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarining faxriy nishoni bilan taqdirlandi. Уважаемые главы государств, дорогие друзья, награждение почетным знаком глав государств Центральной Азии стало доброй традицией, подкрепленной успехами наших стран. Muhtaram davlat rahbarlari, aziz do'stlar, Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlarini faxriy nishon bilan taqdirlash mamlakatlarimizning butun mintaqani jadal rivojlantirishdagi muvaffaqiyatlari bilan mustahkamlangan yaxshi an'anaga aylandi. Faxriy nishon bu xalqlarimizning azaliy do'stligi va yaxshi qo'shnichiligining yorqin namunasi, mintaqa mamlakatlari o'rtasidagi ishonch va hamkorlikning yorqin dalilidir. Qo'shma sa'y harakatlar tufayli bugun mintaqaviy hamkorlik tizimli va ko'p qirrali xarakterga ega bo'lib, misli ko'rilmagan yuqori darajaga chiqdi. Davlatlararo siyosiy muloqot sifat jihatdan yangi bosqichga ko'tarildi. Savdo-iqtisodiy va madaniy-gumanitar aloqalar chuqurlashmoqda. Xavfsizlik va barqarorlikni ta'minlash sohasidagi o'zaro hamkorlik faol rivojlanyapti. Davlatlarimiz o'rtasidagi ko'p tomonlama yaqinlik birodar xalqlarning azaliy manfaatlariga to'liq mos keladi. Ishonchim komil, mamlakatlarimiz o'zaro anglashuv va hamjihatlik tamoyillariga sodiq qolgan holda o'zaro raqobatni yengib, yangi marralarni zabt etadi. Hurmatli do'stlar, Maslahat kengashi raisi sifatida Markaziy Osiyo mamlakatlari davlat rahbarlari nomidan katta mamnuniyat bilan bizning qadrdon do'stimiz, hamkasbimiz O'zbekiston prezidenti muhtaram Shavkat Mirziyoyevni faxriy nishon bilan taqdirlayman. Mintaqa davlatlari, sizni islohotlar yetakchisi, yangi O'zbekiston me'mori, xalqaro maydonda katta avtoritetga ega buyuk davlat arbobi sifatida biladi va hurmat qiladi. Siz shaxsan xavfsizlik va barqarorlikni ta'minlash, Markaziy Osiyo da ko'p tomonlama hamkorlikni kengaytirishga ulkan hissa qo'shmoqdasiz. Mintaqada ko'pdan beri yechimini topmay kelayotgan, davlatlar o'rtasida bir-biriga chambarchas bog'liq bo'lgan muammolarni hal etishdagi beqiyos rolingizni baholash mushkul. Sizning bunyodkorlikka yo'g'rilgan barcha sa'y-harakatlaringiz shubhasiz mintaqada ishonch, o'zaro hurmat va qo'llab-quvvatlash mustahkamligiga, umumiy uyimiz bo'lgan Markaziy Osiyoning barqaror taraqqiyotiga xizmat qiladi. Muhtaram Shavkat Miromonovich, mintaqaviy hamkorlikni rivojlantirishdagi beqiyos rolingizni inobatga olib, sizga Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlari faxriy nishonini topshirishga ijozat bergaysiz. Bu voqea xalqlarimizning azaliy qardoshligi va yaxshi qo'shnichilik ramzi sifatida besh tomonlama hamkorligimiz tarixida alohida o'rin egallashi shubhasiz. Ishonchim komilki, siz nafaqat O'zbekistonning ilg'or rivojlanishiga, balki Markaziy Osiyo mamlakatlari o'rtasidagi ko'p tomonlama hamkorlikni chuqurlashtirishga bundan keyin ham salmoqli hissa qo'shasiz. Значительный вклад не только в поступательное развитие Узбекистана, но и в углубление многостороннего сотрудничества стран Центральной Азии. Разрешите приступить к исполнению своей миссии. Выдающийся вклад в укрепление отношений дружбы и добрососедства между государствами Центральной Азии, углубление взаимовыгодного сотрудничества стран регионов политической, торгово-экономической и культурно-гуманитарной сферах, продвижение совместных интересов и инициатив стран региона в международном сообществе, а также многолетние личные усилия, направленные на созидание и поступательное развитие, наградить Мирзиёева Шавката Миромоновича, президента Республики Узбекистан, почетным знаком глав государств Центральной Азии. Tantanali marosimda davlatimiz rahbari Markaziy Osiyo yetakchilariga minnatdorlik bildirib, ushbu yuksak mukofot mamlakatlarimizning mintaqaviy hamkorlik va strategik sheriklikni mustahkamlashdagi umumiy yutuqlarning e'tirofi ekanini ta'kidladi. Дорогой Касым Жомарт Кемелевич, дорогие друзья, уважаемые коллеги. Muhtaram Qasim Jomart Kemelevich, qadrli do'stlar, hurmatli hamkasblar. Menga yuksak mukofot Markaziy Osiyo davlat rahbarlarining faxriy nishoni topshirilgani uchun chin dildan minnatdorman.
Buni davlatlarimiz o'rtasidagi mintaqaviy hamkorlik va strategik sheriklikni mustahkamlashdagi umumiy muvaffaqiyatlarimiz e'tirofi deb qabul qilaman. Siyosiy iroda va hamjihatlikdagi sa'y-harakatlar evaziga bugun Markaziy Osiyo yaxshi qo'shnichilik, o'zaro manfaatli hamkorlik va barqaror taraqqiyot magoniga aylanmoqda. Biz birgalikda chegaralar, suv resurslaridan foydalanish, savdo, energetika, transport tashuvlari kabi ko'pgina masalalarga samarali yechim topishga muvaffaq bo'ldik. Agar 5-10 yil avval bunday yutuqlarga erisha olamiz desak, hech kim ishonmagan bo'lardi. Lekin biz buni uddaladik. Mintaqaning ulkan salohiyati kashf etilmoqda. Keng ko'lamli kooperatsion loyihalar hayotga tatbiq etilmoqda. Chegaraoldi savdo zonalari, qo'shimcha qiymat zanjiri, zamonaviy transport va energetika infratuzilmasi yaratilmoqda. Muvofiqlashtirilgan amaliy harakatlarimiz samarasi o'laroq tovar aylanmasi va investitsiya hajmi karralarga oshdi. Bu dinamika 3-chi davlatlar bilan hamkorlik ko'rsatkichlaridan baland. Bu siz bilan birgalikda erishgan muvaffaqiyatlarimiz. Muhimi, bugun xalqlarimiz ushbu ijobiy o'zgarishlarni kundalik hayotida his qilmoqda va do'stlik hamda sherik munosabatlarni yanada mustahkamlashga qaratilgan tashabbuslarni qo'llab-quvvatlamoqda. Bu o'zaro bordi-keldilarda ham aksini topmoqda. Bugun odamlarimiz bir-birinikiga tez-tez bormoqda. Yaqin o'tmishda bu chegaralarga qulf solingan edi. Buni barchamiz yaxshi bilamiz. Shuni ishonch bilan aytishim mumkinki, bugun birdamlik va mintaqaviy o'ziga xoslik tuyg'usi tobora mustahkamlanib bormoqda. Мы одинаково болеем и радуемся успехами наших спортсменов на Олимпиаде в Париже. Bugun biz sportchilarimizni Parij Olimpiadasida birdek qo'llab-quvvatlab, muvaffaqiyatlaridan quvonmoqdamiz. Biz xalqaro maydonlarda global kun tartibidagi xalqaro va mintaqaviy muhim ahamiyatga ega masalalarda yakdillikni namoyish etyapmiz. Bizning samarali hamkorligimiz tufayli butun Markaziy Osiyoning qiyofasi butkul o'zgardi. Bugun mintaqamizni iqtisodiy faollik, sharq va g'arbni, shimol va janubni bog'lovchi transport kommunikatsiya ko'prigiga aylangan, yuqori jozibadorlik kasb etgan xalqaro subyekt sifatida tilga olishimiz mumkin. Eng muhimi, bizning mintaqamiz 80 million aholi do'stlik va yaxshi qo'shnichilik ruhida farovon yashaydigan umumiy uyimizga aylanib bormoqda. Дорогие друзья, безусловно, мощный импульс региональной консолидации. Qadrli do'stlar, shubhasiz mintaqaviy hamjihatlikka Markaziy Osiyo davlat rahbarlarining maslahat uchrashuvlari formati kuchli impuls berib, ko'p asrlik aloqalarimizda yangi sahifa ochmoqda. Muhim tashabbus va qarorlarning tizimli ijrosi tufayli mamlakatlarimizning yaqinlashuv jarayoni barqaror, izchil va ortga qaytmas tus oldi. Men barchangizdan mintaqada birdamlik va hamjihatlikni, ko'p qirrali hamkorlikni mustahkamlashdagi umumiy sa'y-harakatlarni qo'llab-quvvatlayotganingiz uchun chin dildan minnatdorman. Bugungi jahondagi o'zgarishlar jarayonida mintaqaviy hamkorligimizni chuqurlashtirishdan boshqa munosib yechim yo'q. Barchangizni ishontirib aytamanki, Markaziy Osiyoni tinch va farovon hududga aylantirish O'zbekiston tashqi siyosatining ustuvor maqsadi bo'lib qoladi. Yana bir bor barchangizga alohida tashakkur deyman. Я еще раз всем выражаю вам особую благодарность. Катта рахмат сізге. O'zbekiston rahbari Shavkat Mirziyoyev Ostona shahrida Turkmaniston prezidenti Serdar Berdimuhamedov bilan uchrashuv o'tkazdi. O'zbekiston bilan Turkmaniston o'rtasidagi do'stlik, yaxshi qo'shnichilik va strategik sheriklik munosabatlarini yanada mustahkamlash masalalari ko'rib chiqildi. Joriy yil iyul oyida Toshkentda bo'lib o'tgan hukumatlararo komissiya va ishbilarmonlar kengashining navbatdagi yig'ilishlari, shuningdek Turkmaniston mahsulotlari ko'rgazmasining samarali natijalari mamnuniyat bilan qayd etildi. O'zaro savdo hajmini oshirish va iqtisodiyotning ustuvor tarmoqlari, jumladan sanoat, energetika, qishloq xo'jaligi, transport sohalarida operatsiya loyihalarini ilgari surish masalalariga alohida e'tibor qaratildi. Hududlar aro aloqalarini kengaytirish va madaniy gumanitar almashinuv dasturlarini faollashtirish muhimligi qayd etildi. Mintaqaviy kun tartibidagi masalalar yuzasidan fikr almashildi. Ostonada Markaziy Osiyo plus Yaponiya formatidagi uchrashuv ham rejalashtirilgan edi. Ammo Yaponiyada payshanba kuni kuchli zilzila bo'ldi. Shuning uchun Yaponiya bosh vaziri Fumio Kishida Qozog'iston, O'zbekiston va Mo'g'ulistonga rejalashtirilgan safarini bekor qildi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev 9-avgust kuni Yapon tomonining tashabbusi bilan Yaponiya bosh vaziri Fumio Kishida bilan telefon orqali muloqot qildi.
Davlatimiz rahbari Yaponiyaning janubi-sharqida kuchli zilzila ro'y bergani va tsunami kutilayotganda xavotir bildirdi. O'zbekiston Yaponiya tomonining Markaziy Osiyo plus Yaponiya birinchi sammitini o'tkazish va bosh vazir Kishidani 10-11 avgust kunlariga rejalashtirilgan mamlakatimizga rasmiy tashrifi muddatlarini ko'chirish to'g'risidagi qarorni to'liq tushunishini ta'kidladi. Tayyorgarlik tadbirlarini davom ettirish va tashrifni tashkil etishning yangi muddatlarini diplomatik kanallar orqali kelishga ahdlashib olindi. O'zbekiston prezidenti esa davlat tashrifini yakunlab vatanga qaytdi.